Assalamu alaikum. Xulaldunuz YouTube kanalına aşağıda abunachilari. Ana bugün daha fazlası Toshkent Shora bozoriga keldik. Bugün 18. Oktyabr haftaning dushanba kuni. O'tgan safar 11. oktyabrda dushanba kuni kelgandik, video qilgan. Ana bu hafta ham xudo xolosa keldik ot bozoriga. Bugün sizlarga yaxshi uloqchi otlardan narxnomasini bilamiz. Xayr bo'lsalaringiz. Videoni boshlaydik. Boshlamasdan turib videoni har doimgidek eslatib o'taman. Bir dona like'ingizni ayamaysizlar. Kanalımızda yani kuzatıcılar bulsa kanalımızda patatesi yok bu işte yanıt mesela. Kança böyle yaptık ya bunun narkı otlayınız. 3000. Ulağı bor mu? Ha? Ulağı bor mu? Bas bu. Minişke. Minişke ha? 3000 dolarlık narkı yapsalar ha? Ha. Boyun içi kança bunu? 65. 1.65 eken bana. Eğer olamız diyenler bulsa şura ot pazarına gelip otlardan körüp tanılıp hop gidiyoruz alanız bulalım. Bana yürüyüşler hem normal. Telefon rakamı bir alasam? Kelin çıksa telefon kıp soru uğrar. Kelin çıksa telefon kıp soru uğrar. 97'li. 131-90-61. 131-90-61. 90'lı gen? Atı yuvaş. Atı yuvaş. Yani oyuna bir on başlayıp sıra oynayacağım. Bana oyun çatlarımızdan eğer alıcılar bulsa pazarı gelip şura at pazarı gel. Apkiti orası da bana. Yaşı atlar. Telefon kup ilgelerden sonra orası. İsminiz kim edin sizde? At ilgesi ha? Kim? Şükürullah. Şükürullah ki telefon kup sonra orası bana. Yaşı at. Tiyoklar yani bak at. Bana. Yaş kança da bunu? Yetti yaş ha? Yetti yaş değil ki bana dostlar. İsmi sonra asılak ya. Ana dostlar yana yaxshi otlarimiz uloqqa chopay degan. Narxini ham bilamiz hozir qanchaligini. Mana oluvchilar savdosini qilyapti adashmasak. Narxini ham bilamiz hozir qanchaligini. Narx qancha ekan aka buni? 15000. 15000 dollar. Uloqi bormi? Uloqi bor-a? Bor, bor, uloqi bor. Uloqi bor. Bo'yi qanchalar bu? 80 deyapti mana. Rangi ham toza. Zoti 180 ha? Agar oluvchilar bo'lsa, kelishtirib berar ekan mana. Telefon raqamlarini ham olib beramiz hozir. Mana do'stlar, o'sha zoti Qorabayerga to'g'ri kelar ekan. Toshkent Shora bozorida mana yaxshi uloqchotlar tushgan. Telefon raqamini berishmadi. Shunga qarab xolosalaringiz kelib, shu akalarimizni olib olasizlar. Mana dostlar yana yaxshi otlarimizdan rang oq. Qancha bo'lyapti bu narx? 22 so'm. 22 million so'm. Yoshi nechida? 9. Ulog'i bormi? Endi bir oydan beri sovutilyapti. Bir oydan beri sovutilyapti. Bo'yi qanchalar bu? Bir 60'lar bor-u? 170'ler atrafıda. Ana dostlar. Zatı kanaka bunu? Kırıstan'dan kiyen ha? Kırıstan'dan kiyen bana. Tiyoklar yan bak bot. Kırpır gönlünüzde. Şimdi buluş kançalık bir mahsusu. Doğru yürüsü. Telefon rakam bir asla. Neçelik rakamdayız? 99. 99'li? 887. 887. 40. 98. 98. İsim Ulug' bek aka telefon qilib, mana shu otni so'rab olasiz agar. Ma'qul kelsa sizlarga. Qulaldi o'z YouTube kanalini oldim desalaringiz, yuzlari ham biladi, mana otni tushiryapmiz syomkaga. Bitta yo'lingiz ko'ringan. Yo'lingizni qani bitta otni? Mana, otam ma'qul otam. Agar ma'qul bo'lsa, uloqlarga sop, ishlatsalaringiz bo'ladi. Ko'rinishlari ham baqotcha mana. Mana dostlar yana yaxshi uloqchotlardan narx qancha bo'lyapti buni? 50 million bo'ldi. 50 million. Yoshi qanchada? Yoshi. Yoshi necha yoshini bilmayman, olganman deb ikki yo'l. Ha. 9 yasharmi shunaqa? 9 yashar. Ulog'i bor ha? Ha. Ulog'i bor ekan mana do'stlar. Yo'q. Agar ma'qul bo'lsa ko'rib turganlaringizda shu jivoy ot telefon raqamini ham olib beramiz. Qulaldingiz YouTube kanalini oldik desalaringiz o'zlari ham biladi ot egalari. Endi bo'lishi qanchalik bermoqchisiz? Ammo
Bolish qanchalik bermoqchisiz? Kelishamiz, ha? Telefon raqam berasizmi? Telefon raqam? Kodi nechilik? 90lik, 93lik, ha? 500 516. 516. 1276. 1276. Ismlaringiz? Abror. Abror aka telefon qil, mana shu raqamlarga telefon qilib so'rayapsiz mana. Yaxshi bo'ldi. Ulog'i bor, javob deyapti mana. Kelishib. Kelishtirilgan narxlarda qilib beryapti. Hozir 50 million so'mga narxlanyapti. Yana boshqa otlarni ham ko'raveramiz bo'lsa sizlar bilan. Mana do'stlar, yana sotiladigan otlarimiz. Buni yoshi nechida? 6 yoshlar, ha? Buni ham ulog'i bormi? Ha, ulog'i bor. Ko'plariga solsa, aytganini qilar, xudo xolasa. Zoti qanaqa? Zoti jiron. Jiron, ha? Yo, bo'yi qanchalar bu? Taxminan 170. 170, ha? Buni narxi qancha deyapsiz? 5500 dollar. 5500 dollarga narxlanyapsiz. Bu ham xuddi shu boyagi nomer akalar, shu akamizniki. Mana akamizni o'zlari shu kishidan telefon qilib so'rayapsiz. Mana tuyoqlari ham yaxshi. Ko'rib turganlaringizdek. Mana bo'ylarini so'rab, o'tgan safar bo'ylarini so'ramasam aka deganiga, mana bo'ylarini ham so'rab, chiroyli qilib beryapsiz. Zoti jironi. Mana rangi ham toza. Oluvchilar bo'lsa, shu aytgan nomerga telefon qilib so'rayapsiz amakalarimizni. Mana do'stlar, juda ham ko'p lag'shotlar tushgan bozorga. O'y, yo'lda ham otlar bor ekan. Narxini bilamiz. Aytib-aytib o'tib ketamiz. Hozir buni egalari yo'q ekan. Lekin mana ko'rganlaringizdek, yomon chiroyli hammasi. Bir-biridan. Mana yana bitta otimiz sotilyapti ekan. Ranglari ham toza, ko'rib turganlaringizdek. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Qancha narxlanyapti bu otlaringiz? Hozir keldilaringiz, ha? Mana buni narxi 70 million so'mga narxlanyapti. Yoshi qanchada buni? 8-9. 9 yashar. Ulog'i bor, ha? Bor. Ulog'i bor mana. Zot qanaqa bu? Zotini bilmaysiz. Qirg'izistondan o'tib kelgan. Mana. Bo'yi qanchalar bor deysiz? 170 ga chiqadimi? 170 mana. Telefon raqamlarini ham olib beramiz, xohlasalaringiz telefon qilib akalarimizdan so'raysizlar. Ko'rib turganim mana chiroyli. Ot qidirib berganlar bo'lsa, Sho'rot bozoriga kelib yoki telefon raqamini telefon qilib uyiga borib kelish bo'lsangiz bo'ladi. 98 lik kodi 98 365 70 29. Ismingiz kim edi? Nodir. Nodir aka telefon qilib mana shu otni so'rayapsiz mana. Yaxshi. Olarman, yaxshi otlar mana. Ko'rinishi ham baxt. Mana yurgizib ko'ryapti. Yaxshi ot ekan mana. Ko'rinishidan. Qancha ish degan? 70 millionga video olasan. Mana. Ko'rinishlari ham baxt mana. Ko'raveramiz do'stlar yana yaxshi otlardan. Do'stlar, mana Arlovskiy otlarimizdan ham tushibdi. Baxt, ko'rinishi ham mana. Ko'rganlaringizdek, buni narxi 40 million so'm dedi, lekin telefon raqamlari yo'q, egalari ham yo'q. Shu yerdagi odamlar aytayapti 40 million so'mga deydi, lekin ko'rinishi juda ham chiroyli ekan. Zoti ham o'ziga mansub. Mana yana bitta Arlovskiy otlarimiz tushibdi. Yaman chiroyli. Ko'rganlaringizdek, mana yo'q. Zo'r chiroyli ot mana baqot. Narxi 4,5 ming dollarga narxlanyapti. Yoshi. Yoshi qanchada buni? 5 yoshi. 5 yashar? Zoti 5 yashar ekan. Ajoning mana otlari qarang. Odam qiziq qilmaydi. Sho'ra bozorga kelib olib rasta do'stlar, akalar. Mana akalar yana yaxshi lahzalar. Narx qancha bo'lyapti? 12 million. Dollardan mı sonda? Dollar. 12 ming dollarga narxlanyapti. Mana do'stlar, Namangandan kelgan Kasonsoy tomonidan otlarimiz. Oluvchilar so'rayaptimi, so'ramayaptimi? Qani so'ragan va yoshi nechida buni? 4 yoshda. Bo'yi qanchalar bu? Otim 60 dan baland, 170. 170, ha? 170 mana do'stlar.
yaxshi otlarimiz tushgan bozorga. Narxini ham aytdim mana. 12 ming dollarga narxlanyapti. Telefon raqamlaringiz nechchi edi? Telefon raqamlaringiz? Kodi 30 ishlik do'stlar. 111. Nechi? 111. 111. 0183 raqamlar telefon qilib so'rayapsizlar. Mana ko'rinishi ham o'ziga yarashgan do'stlar. Olamiz deganlar bo'lsa, ot qilib berganlar bo'lsa. Zot qanaqa buni? Ha? Zot qanaqa? Qirg'izistondan kelgan, ha? Bu mana bir-birini yeyapti bular. Naqamasi endi. Bir-biri bilan tashlashyapti. Şu 12 ming dollarga narxlanyapti akalar. Telefon qilib so'rayapsizlar ot egalarini. Bugun yaxshi otlar tushgan bozorga. Mana do'stlar, endi puning otlarimizdan ham bor ekan. Buni narxiga kelsak, narxini 10 millionlar dedi yo, adashmasam. 10 millionlar dedi mana. Yaxshi puning otchamiz. Yaxshi boqilgan ekan, mana qorinchalari taylab. Kelib, Shora bozordan topsalaringiz bo'ladi. Mana bizimiz akalarimiz ham bozorda aylanadi. Bozorda narxlar qanday ekan aka? Normalmi? Arzonmi, qimmatmi? Arzon. Sizlarga yoqyaptimi narxlari? Ma'qulmi? Ha, ma'qul. Arzon. Olyapsizmi, sotyapsizmi endi, xudo xolasa? Endi tamoshada. Tamosha, ha? Omadlaringiz bo'lsin, charchamangiz. Mayli. Mayli. Mana do'stlar. Lolouz YouTube kanalidan uzoqlashmangizlar. Like'lar bosib, chiroyli qilib, qo'ldan kelgancha o'zlaringiz amallab, mana shunaqa yaxshi bozorlar chiqarib turibman. Bugun otlar ko'p, nihoyatda. Qo'ldan kelgancha narxlarni ko'rsatib, like bosib, tarqatib yuborasiz, podelsa qilib. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Yana haftalarda ko'rishguncha Shora bozorida. Xayrlashib qolamiz do'stlar.